Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? 250. Bir qalaq elektroncha. Tepkirinde yok. Oğlum birini almashtirib. Ha? 250. Men bozorga bugun kelyapman. Necha so'mga berdin sen? 100 ga berdim. 100 ga bo'ladi. Barakasini bersin. Video. Shu tomosha qiladiganlar bardan Rossiyada, Qozoqda yurib. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? 100 so'm deyman buni. 100 so'm. Ana, yoshlar. Belgisi 130. Qancha so'm ekan? Ha? 120 mi? Bromo deydi, adashmasam. Assalomu alaykum. Bromo miydi shu? Bramo. Necha so'mdan ekan bular? 254 kelishadi. 260. Yaxshi, savdomizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? 100 bo'lsa berasiz. Assalomu alaykum. Opa. Necha so'mdan ekan bular? 100. Er xo'rozingiz qancha? 100. Assalomu alaykum. Senden chiqib qolam beraman. Sotib ol. Necha so'm ekan bu yoshilli? Ha? 50 bera olmaysizmi? Al, al, al. 40 ga ketdi. 450. Kengliklarimiz ana. Guruh bo'ling deb shu kuni ertaga yotadi. Tini qarab talanlamayapti. Necha so'mdan ekan xola? Assalomu alaykum. Bahasi necha so'm? 350, 350. 350. Güzel tushunmadik. Yaxshi. Yo'q, qanaqa ko'radimi so'ramayapman. So'rab bildim Gapirsa, yotadi ko'rdi. Okey. Bunaqa guruh bo'lib turibdi. Shu kuni ertaga yotadi. Ha. Uyda ko'pmi bundan? Ko'p bo'lsa nomerlar qoldiramiz. Yaxshi. Savdo 20 dan deydi. Yo'q. 10 mingdan Dana. Sana söyleyivereyim mi? Necha kunlik jo'ja ekan bir? Laboratoriydan o'tgan jo'ja plivkalari qilingan, gamburala sota bronxitlari berilgan. Aha. Ajoyib jo'jalarimiz sog'lom. Opa. Necha dona bo'lsa ko'p olaman deganlarga bor uyga. Aha. Hamma ne bor. Olaverasiz so'rab. Sorti qanday ekan buni endi? Sorti brama qo'shmoq oyog'i uzun. Dagan Ha. qo'shmoqlarda bor minakey. Mana tovarni ko'ring, minakey, mana. Minakey. Puli qancha ekan bularni? Ha? Puli. Puli Bahasi. 20 ming so'mdan ko'taraveramiz. Ajoyib. Nomer qoldirasizmi? Uydadan bor deysiz-ku. Albatta. Nomerni ber. 95 dan 95 dan 778 778 94 27. 94 27. Manzil nerede? Manzil Gurlan. Gurlandi. Tovarlashaverasizlar. Yaxshi, savdongizni bersin. Bundan Necha so'mdan ekan bular? 20 dan. Necha kunlik jo'ja bular endi? Bir oy. Ha? 2 oy bo'lgan. 2 oymi? Yo'q, jo'jalarni tushiraman. Yaxshi, savdongizni bersin.